24-iyun Urganch dehqon bozor dollar kursi bilan Hamkor bankni ikkisini aytib o'tamiz. Kanalimizga yangi obuna bo'lib ko'raveramiz yangiliklarni. 1 196 000 ekan bugun. Sotilishi 1 207. Aytsang bo'ladi-ku. Rubl 143. Xullas, bozorga boramiz, bozordagi holatlarni o'rganamiz. Undan sizlarga homiylarimizni videosini qo'yib beraman. Agar o'ylaringizda demir eshik kerakmi, shu ustaga murojaat qilasiz. Ekranda telefon nomerlarni qoldiraman. Опытный yigitmi? Har xil yerimda har xil dizayner, har xil boshqacha, o'zgacha fintdan qiladidan bu. Buni 2 litr ham ishlasa bo'ladi, 1.8, 1.4 litr ham ishlasa bo'ladi buni. Biz ham buni 2.2lik eng qalingini ishlab berdik. Qarang, koronnalarni, bular ishlarini qarasangiz, biz o'zgacha etib ishladik bularni ham. O'zine yarasha etib, qalin oynali istanine ikki kat, bir kat bo'lmaydi. Ishlari polni shumka bo'lgan, pena sepilgan ishlarini binolarimiz чистый avtolak. Простой lak ishlatimiz, bularga garantiyasi bor. Savollar bo'lsa, telefon uraversa, O'zbekiston bo'ylab ham xizmat ko'rsataverasan. Доставка bor O'zbekiston bo'ylab, xudo xolasa. Infinbankdan aytib o'taman, bozorni aytmasdan burun Infinbank 100 dollarni 1 201 000 so'mdan olib turibdi. Bozor 100 dollarni 1 200 dan turibdi, 1 204 000 so'mdan so'rabdilar. Har yerda har xil. Keyin rubl yesak, rublimiz ham shu 150 dan turib 154 ming so'mdan bo'lib turibdi. Tanga 24 ming so'm, 1000 tanga, 100 yevro 1 350 patoloki, turk bilan shu 200 mingdan turib 250 mingdan 1000 lirani so'raydilar. Dollar bilan rublni sotsa 5 ming so'mdan 10 ming so'mdan o'ynaydi. Tanga 1000 so'm, 2000 so'm o'ynaydi. Yevro bilan agar turk pulini sotib oladigan bo'lsangizlar, ular уже 50 mingdan 100 mingdan ustida o'ynaydi. Bugungi yangiliklarimiz shuningdek. Sog' bo'linglar, bizga kuzatishni davom eting.